Assalomu alaykum, bizlarning muxlislarimiz, qadrdonlarimiz. Yana shunga talab bo'ldi yana. Demir eshiklar kerak bo'ladi. Shular ham kerak, tushirib ber deb edilar. Yine Allohga hisob shukur, talablaringizni bajardik. Shunga bir законный arzon, eng arzon ishchi, lekin klienti dim ko'p ekanligi. Eng arzon ishchi joyini topdik, sizlarga tavsiya etamiz. Buni adresini tushuntiradigan bo'lsak, bu tarafdan kelsangizlar, Облгайni ko'piri. Bundaydan Dayvoteh, главный ugli Dayvoteh. Bu tarafdan kelsangizlar, mol bozor bor, avvalgi mol bozorning o'rni bir san'atchilar ko'chasi bu. Shu Dayvotehni manglayida aynan. Aylantirib ko'rsatinglar. Ko'ringlar. Endi muxlislarimiz, xudo xolasa, baholar bilan tanishtirib o'tamiz. Yanglaydi. Qanday eshikni baholari, ahvolariki arzonladimi, qimmatladimi? Arzonladi. Aksiya ham bo'lib turibdi. Aksiya ham bor. Aksiyalar ham bor. Yani eshiklarimiz, arqonlarimiz, решетка, ограждение, навес lar, качелька lar, sanzaklar hammasidan bor. Slovakiyadagi ishi ta'minlatdik, ahvoli ana eshikni. İşte joy boshqman desangiz hammasi bor. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bizlar muxlislarimizga bir ikkisi kommentariya yozib so'ran ekan, shu yerda eshikda bo'lsa tushirib beringlar, shular to'g'ri sizlarga kelaverdik. Bo'ldi. Tuzatirish joyini ko'raman desangizlar, sexga chiqamiz. Yo'q, tayyorlangan katalogdan ko'raman desangiz, katalog bor. Boshqa katalogni ko'ramiz, mana keyin bersak qilib aytaveramiz. Bo'ldi. Bemalol. Bu? Evet. Nomerlarına telefon verası 97 211 65 55. Hammasi so'zlaringizni ishmi bularni? Hammasi o'zimiz. 950 ming so'mdan boshlanadi. Ha, uzatib o'tirdik. Hozir aksiya tushdi. 900 ming so'mdan boshlanadi. Demir eshiklarimiz ta 2 million, 2,5 million odam bor. Shtampovkalarimiz 900, 1 million o'rtalıqı. Sarıcaklarını deb berasiz hozir. Sancaklarımızdan bor. Yosh bola sotib yapılan sancaklarimiz, masalan kattalar, 3 odam kashilchalar, ular gelip figurasi bor. Ko'p odamlar Parijga borganda u qis qilinda Parijga o'zi turgan bor edi, chiqqanda ko'rganda bular bor. 3,5 milliondan 5 million odam bor. Ustini навес lari nelar bilaman. Ular ham ishga kelsalar arzonlatib kelishtirib. Ala, siz aytib kelsalar, o'qish puldan yana tushib beramiz. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Sonra Tabii. akfaydalarımız var. Akfaydalarımız var. Akvalar ham bor. Ava, 600'den tutup ta 1 milyon 200, 1 milyon 300 gram var. Fakat 50 profilden 6'lık 7'lik profil işlemimiz. Ama kichkina 5300'lik işlemimiz. Навес lar ham ishlaysiz axir. Навес lar ham bor. Навес lar. Bular hammasi o'zlaringiz ishlab ko'ribmisizlar? O'zimiz ishlab qo'yibmiz. Uyini borib ko'ramiz, o'sini katalogdan ko'rsatamiz. Misol uchun 2 etajli joylar bor, 1 etajli joylar bor. Oldinda mashina qo'yib qo'ygan nelar bo'ladi, o'tiradigan yerlar bo'lsa, shunday qilib ko'rsatib, variant qilib ko'rsatamiz yani. Agarda o'zini narsa bo'lmasa. Выбор lar ko'p ish qiladi. Выбор inan bu oxirgi zo'ttirilgan yaqindagi 2-3 oylikda zo'tilgan versiyamizni chiqartirib qo'yib qo'yganimiz. So'ng undan keyin ham telefondan o'zini tashlab beramiz. Agarda bir o'zi gap turib uyindagilar bilan ko'rsatman degan bo'lsa, Telegram orqali o'zlaridan tashlab beramiz. Mana oilaviy ko'rish va maslahatga kelib beraveradilar. Olib borib berish, доставка, установка hammasi bepul. Hech qanday qo'shimcha pul qo'shilmaydi boshqa bo'lmaydi. Kan Rossiyadagilar bo'lsa tusha oladi masalan. Rossiyadagi Bizlar подписчик larimiz Rossiyadan ko'rib turgan bo'lsalar, tusha oladi. Rossiyada o'tirib Rossiyadagilar zakaz bo'lsa etsalar, biza adresini, lokatsiyani tashiydi, boramiz, o'lchaymiz. Misol uchun biz o'tirgan narsa 10 million, 15 million bo'ladigan bo'lsa, 50 faizini, 40 faizini tashlab beradilar. Biza kartamiz bor. Pilsiyani ishimiz karta. To'lovlar ular xonadonning to'lovi. Ha, problema yo'q axir. Problema yo'q. Undan tashqari, misol uchun 5 million so'm puli bor, biz bizaga 10 million. Bize 5 milyonu beradi. Qalanını inbaylıkımı alanda 5 milyonun so'm beraman. Bidonlarim bo'ladi, ya pulim yo'q. Undan ichib bo'ladi desa, 1 oy 20 kun uzatib 1,5 oy durban beramiz. Chunki musofirlikda yurgandan keyin ishdan pulni 500 dollardan keyin bizlar 1000 dollar ko'rsa 1000 dollar berib bilmaydi. Keyingi oyni odam ish ham bitadi. Keyingi oylikdan keyin bizlar puldan ko'radi. Uni ham ishi bitadi, bizlar o'zidan ko'ngidan qo'shayib qo'yib beramiz. Ham bu yerda bizlarimizni xalq uchun masalan kredit masalalari bormi? Masalan, demir eshikda qancha kredit oladigan возможность bormi? Спокойно masalan. Yo'q, bizada kredit yo'q. Kreditga уже xalq hozir kreditdan qo'rqqan, foizdan narsa tushunadi. Bizada uzib berar to'lov bor. Ha, muddat. Muddatli to'lov, shu kelishilgan pul. Misol uchun Tushunmaydi. Eshikni 1 milliondan gaplashdi, 2 kvadratda 2 million bo'ldi eshikni misol. Aynasi 600 dan 6 ayna gaplashdi, 2 kvadrat 1 million 200 bo'ldi. Bir eshik bir aynasi 3 million 200 bo'ladi-ku. 3 million 200 ni 1,5 millionni berib beradi mana. Qolgan 1,5 millioni puli yo'q. Buna keyingi oyda ustamasi yo'q. Ustuna pul qo'shib bermaydi. Boshqa keyingi oyda 1 oy 2 oy undan durib berib beramiz. Ustuna puli yo'q insonlar. 1 oy 2 oy durib berib beramiz. Kreditda boshqa foiz 15 foizdan 30 foizdan degan narsa yo'q. Kelishiladi, yog'day bo'lsa pulni beradi, yog'day bo'lmasa 1 oy 2 oy durib berib beramiz. Mesela Xudo xohlasa o'sha ishlar ayolari bilan endi tanishib o'taylik. Endi Bu orqadan 650 profildan. Bu 600-650 ming so'm o'rtog'i bo'ladi. Agarda 5-6 ayna jo'tiradigan bo'lsa, 2 setga shunga podarka. Skidka. Skidkadan podarka. Bunaqa ayna 850 dan tutib 950 ming so'm oladi. 6liki, 7liki, so'ng shishasini ham ko'pisi Ford o'ylab qo'yadi. Ochsam puli sal qimmatroq keladi. Bundan so'ng agarda 5 aynadan ko'p qiladigan bo'lsa, pullardan tashqari 2 setga kelishib 3 setga shunday skidka podarka bo'ladi. Tam bularning kalınlıklarını şimdi bir işler bilan bir görsel bir tanıştırıp bering. Kalınlıkları. Odam aytadi, rezinkadan chang o'tirib turibdi dedi. Rezinkam qattiq dedi. Yana o'zini olgan rezinkasi bilan bo'sh qilgan. Yumshoq bo'ladi. Yumshoq. Ana bu shisha uni pressini bosib qolishidan hech qanday chang pong o'tirmaydi bu rezinkasi. Ko'p odam ana shovqin o'tdi deydi, uvladi deb aytadi, buzar aytadi. Shu qattiq rezinka qo'yilgan bo'ladi. Kullaplari 3dan 3dan original ruchkalar o'zlari. Davomida ishlaymiz 7 minglikdan. Yana shu narsa 7 minglikda bor, ko'p odam bilmaydi. Yana cho'ntagimdan joyim. Metr. 7 santi shu 7 minglik bo'ladi. Yana bu 7 minglik. Masalan, yana bunda 6 minglikimiz mana. 6 santi. Yana qarashlar o'zimdan razil turibdi. Mana 7 minglik. Mana shunday. So, tuzatilish jarayoni bunday bo'ladi. Rezinkasi, ya'ni bo'sh rezinkadan, so'ng inamonda ham metali qalinligi bilan kuzatib bersa. Ichidagi. Ha, yana. Yana bundagi yana kamerasi yana 1, 2, 3, 4, 5 kamera. Kameralarni odam. So'ng quloqlar yana. Shuni o'tkazib. Quloqlarimiz ham quloq. Yana qarang, asl ko'p odam shu chiziq bunday stilda ekan. Gel bosib tursang qarang. Ko'rdingizmi? Har xil svetda ranglari bor. Bu ko'p. Ha. Falan svetidan gap turib aytadigan bo'lsa, agarda katalogdan qizil gatiradiganlar bo'lsa, 15-20 kun razizatadi, biza Toshkentdan bistiramiz, shu yerga o'tib beramiz. Ha. Без проблем. Без проблем. Setka eshitamiz. Ular baholarni ichida shular. Setka eshikda kvadrati 250 ming so'mdan. Shuncha so'm bo'ladi masalan. Shu o'zi 350 ming so'm, 200 000 so'm, 400 000 so'm atrof. 300-400 o'rtalig'i bo'ladi gapni qisqasi. 200 dan arzon bo'lmaydi, 400 dan qimmat bo'lmaydi. Bizlarning kanalimizda aytib kelgan arzon kelishtirib berasizlar. Beren gelse setka eshitmaganda shu hisobxonada 50 000 so'm, 60 000 so'm shu yerda setkani o'zidan kesib tashlaymiz 40. Ha. Oynalarımda aytdimku, 5 oyna keladigan bo'lsa, 3 setkalarim ko'p. Agar sizni aytib keladigan bo'lsa, 5 ta oynasi ham setka shunday ichida qoladi. Ikkinchisi ham qo'shimchasi. Agarda bir план joyini aytib keladigan bo'lsa, ichida форточка si ham bor, вон подарка. Yoz tavsiyamiz. Bo'ldi, tamom. Endi bir temir eshiklaringiz bilan ham bir tanishtirib o'ting. Bo'ldi, yuring, demir eshiklarni beramiz. Kim bor ekan? Shu turibdi. Bu saranjakimiz 4 million hisoblab turibmiz buni klientlar. Bizada tayyor turib turgan o'zi ezizini yetib turibdi klientlar shu sanjak ne bu 4 million. Buni üstünde narsam bo'ladi. Ya, ne Shlyapasi. Shlyapasi. Parijga niyatini o'xshatibsizlar qo'shib. Shu mana bu chetdan qo'ng'ichilar kelsa, u Parijga borib keldim, bu uchib ketadilar. Farqi, sarqi ham o'zi ichida. Bu kotellarimiz ham bor. Bu namiz, навес imiz. Bo'lsa ichida eshikni tayyorli ishlab turgan bu belki boksda. Yuring, ular ham ko'radi. Ketdi. Demir eshiklarimiz. Tayyorlar, bu yerda ham yoz-ku, o'shada salqinda quritamiz buni. O'shada bo'lmasa bo'lmaydi. Zakazlar ko'p-ku. Ova, bular do'konlarniki. Ha, firmalar ham zakaz berib qo'ydi. Ova, firmalar. Shu demir ishi bo'lsa, nima ishi bo'lsa, zakaz beradi, baho qo'yamiz. Rangini qora ko'p bizlar. Свет idan bor ko'p. Ova, uyni egasi ichkidan bo'lsa, shu rangni unutib qo'yamiz. Klientga turkmanni shu rangga xotir unda hozirgi klientga yetkazamiz. Мокрый deydi-ku, katta bolalar mashinalar jentada katta odamlar darvozasidan qo'yib rangi bu. Boylarniki. Ova, boylarniki. Unda mana стойка lari bor. Hozir zakaz ko'p bo'lgan narsani o'zi quritish uchun shu yerga qo'yib turibmiz. Tartiblar bo'lib turibdi. Bularni quritish kerak, bularni quritish kerak. Beshanchi soat, beshanchi ko'p tursa, 50 gradus, 60 gradus issiq bo'lib turibdi bizlarda. O'sha shu klassikalar sovuqda quritmada Xudo xohlasa bugungi reklamamizni yakunlab oldik. Shu yana novni reklamachi kerak bo'lsa yozib qo'ysangizlar, biza qo'ldan kelgancha qidirib, topib, arzon joylarni topib, sizlarga tushirib, ko'rsatib berishga harakat etamiz. Shu yerda yana pastda nomerlarni qo'yib qo'yamiz. 97 211 65 55 nomerlarni telefon uraverasizlar. Bizlarni aytib kelsangizda скидка lari bor ekan. Demir eshik deysizlarmi, akva deysizlarmi, avongni качалка mi, sarinjakmi, oshirilgan narsa, навес, ограждения lar, hamma narsa shu yerdagi ish qilib, demirdan nov yasalinsa, hammasini shu yerda taxlab beradi ekanlar. Shu nomerlarni telefon uraverasizlar, bizlarni aytib kelsangizlar скидка bor. Qo'llab-quvvatlab, layklarni bosib, подписка larni bosib, поддержка etib boringlar. Sizlardan shuni so'raymiz. Biz sizlar uchun xizmatdamiz. Yurakda, sizlar yurakda. Bosinglar.